Qo'llarimiz hamon tepkida. Pezeshkiyon. Ukraina Krasnodardagi neft obyektiga hujum qildi. Qurbon bor. Tramp Eronga yana keng ko'lamli zarbalar bilan tahdid qildi. Tanlov qilishlari shart. Aroqchi AQShga ultimatum qo'ydi. Hizbulloh sulh buzilganiga javoban Isroilga zarba berganini ma'lum qildi. Birodarlarimizga hujum qilishdi. Qodirov Eron uchun jang qilishdan bosh tortdi. Eron Hormuzdan o'tadigan kemalar uchun kriptovalyutada to'lov talab qildi. Endi esa bizda batafsil. Qo'llarimiz hamon tepkida. Pezeshkiyon. Eron Islom Respublikasi prezidenti Masud Pezeshkiyon Isroil hujumlari oqibatida bombardimon qilinayotgan Liviya xalqini qo'llab-quvvatlashini ma'lum qildi. Bu haqda u 9-aprel kuni o'zining X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida yozdi. Sionistik rejimning Livanga qarshi yangilangan tajovuzi dastlabki o't ochishni to'xtatish kelishuvini ochiqchasiga buzishdir. Bunday aldamchi harakatlar ularning kelajakda ham muzokara bitimlariga amal qilmasligining xavfli belgisidir. Bu kabi harakatlar davom etaversa, muzokaralarni amalga oshirishdan hech qanday ma'no yo'q. Qo'llarimiz hamon tepkida. Eron livanlik qardoshlarini hech qachon yolg'iz tashlab ketmaydi, deydi Eron prezidenti. Ukraina Krasnodardagi neft obyektiga hujum qildi. Qurbon bor. 9-aprelga o'tar kechasi Ukraina dronlari Rossiyaning Krasnodar o'lkasidagi Krimsk shahriga hujum qildi. Bu haqda viloyat gubernatori ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, hujum oqibatida ko'p qavatli uyning balkonida bo'lgan bir erkak halok bo'lgan. Keyinchalik Krasnodar o'lkasi tezkor shtabi yana 3 kishi tan jarohati olganini xabar qilgan. Shtab ma'lumotiga ko'ra, dron parchalari tushishi oqibatida yong'in kelib chiqqan va ertalabga kelib o'chirilgan. Guvohlarning video yozuvlarini tahlil qilgan Astra nashriga ko'ra, hujum nishoni o'lkadagi eng yirik neft haydash markazlaridan biri. Krimsk chiziqli ishlab chiqarish dispetcherlik stansiyasi bo'lgan. Ushbu stansiya bir nechta magistral quvurlar orqali neft va neft mahsulotlarini haydaydi. Hamda Novorossiysk portiga, shuningdek, Ilski va Afipskiy neftni qayta ishlash zavodlariga yetkazib berish zanjiridagi asosiy bo'g'in hisoblanadi. Dronlar urilgandan so'ng stansiyada yong'in boshlangan. Mahalliy aholi 1 soat ichida 20 dan ortiq portlash ovozlarini eshitgan. Hujum Krasnodar o'lkasining boshqa aholi punktlariga ham ta'sir qilgan. Slavyansk Kubanda dron parchalari uy tomini shikastlagan. Mekerstukda esa dron turar joy binosiga tushib, unga jiddiy zarar yetkazgan. Portlash ovozlari Krasnodar atrofida, shaharning janubiy qismida va Severskiy tumanining bir nechta qishloqlarida ham eshitilgan. Krasnodar va Gelenjik aeroportlari 8-aprel oqshomlaridan beri yopiq. Rossiya Mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, tun davomida mamlakat hududlari, Krasnodar o'lkasi, Astrakhan va Kursk viloyatlari hamda Azov dengizi akvatoriyasi uzra jami 69 ta Ukraina droni urib tushirilgan. Tramp Eronga yana keng ko'lamli zarbalar bilan tahdid qildi. U Tehrondan haqiqiy kelishuv shartlarini bajarishni talab qilgan. AQSh prezidenti Donald Tramp agar Tehron haqiqiy kelishuvga rioya etmasa, Qo'shma Shtatlar Eronni o'qqa tutishni qaytadan boshlashini ma'lum qildi. U Truth Social ijtimoiy tarmog'idagi postida kelishuvga to'liq amal qilinmagunicha Amerika kemalari, samolyotlari va harbiylari o'z joylarida qolishi haqida yozgan. Amerika barcha kemalari, samolyotlari va harbiy xodimlari, qo'shimcha o'q-dorilar, qurol-yarog'lar erishilgan haqiqiy kelishuvga to'liq rioya qilinmaguncha Eron va uning atrofidagi o'z joylarida qoladi. Agar biror sababga ko'ra bu sodir bo'lmasa, bu esa ehtimoldan yiroq. U holda har qachongidan ham keng ko'lamli, takomillashgan va kuchli otishma boshlanadi, deyiladi Trampning postida. U soxta ritorikalarni rad etib, Eron va AQSh o'rtasidagi kelishuv Tehronning yadro qurolidan voz kechishi haqida Hormuz bo'g'ozi kemalar qatnovi uchun ochilishini nazarda tutishini qayd etgandi. Tehrondagilar Tramp aytgan reja Islom Respublikasiga hujum qilinmasligi bo'yicha kafolat. Hormuz bo'g'ozi ustidan Eronning to'liq nazorati, uning uranni boyitish huquqini tan olish, barcha sanksiyalarni bekor qilish hamda tovon to'lanishini nazarda tutadi. Tanlov qilishlari shart. Aroqchi AQShga ultimatum qo'ydi. Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Aroqchi AQSh Isroil bilan hamkorlik borasida yakuniy to'xtamga kelishi kerakligini ma'lum qildi. Aroqchining so'zlariga ko'ra, AQSh Yaqin Sharqda o't ochishni to'xtatish yoki Isroil vositasida harbiy mojaroni davom ettirishdan birini tanlashi kerak. Eron va AQSh o'rtasidagi o't ochishni to'xtatish kelishuvi shartlari aniq va tushunarli. AQSh tanlov qilishi kerak. O't ochishni to'xtatish yoki Isroil orqali urushni davom ettirish. Ular har ikkisiga bir vaqtda erisha olmaydilar, deb yozdi Aroqchi. Shuningdek, uning bildirishicha, dunyo Livandagi ommaviy qotilliklarni kuzatib turibdi. Endi to'p AQSh tomonida va dunyo ushbu mamlakat o'z majburiyatlarini bajarishini kuzatmoqda. Hizbulloh sulh buzilganiga javoban Isroilga zarba berganini ma'lum qildi. Eron tomonidan qo'llab-quvvatlanuvchi Livanning Hizbulloh guruhi payshanba kuni erta tongda AQSh va Eron o'rtasidagi sulhning buzilishiga javoban Isroilga raketa zarbasi berganini e'lon qildi. AFP agentligining Hizbulloh bayonotiga tayanib xabar berishicha, dushman tomonidan o't ochishni to'xtatish kelishuvi buzilganiga javoban guruh Livan bilan chegara yaqinidagi Isroilning Manara raketalarini o'qqa tutgan. Avvalroq Hizbulloh chorshanba kuni Isroilning Livan bo'ylab bergan yirik zarbalarga javob qaytarib
qaytarishga haqli ekanini aytgandi. Livan davlat tuzilmalari ma'lumotlariga ko'ra, ushbu hujumlar oqibatida 182 nafardan 254 nafargacha inson halok bo'lgan. Bu voqealar AQSh prezidenti Donald Tramp Eron Hormuz bo'g'ozini kemalar qatnovi uchun ochishi sharti bilan Eronga nisbatan 2 haftalik o't ochishni to'xtatish rejimini e'lon qilgandan keyin yuz berdi. Biroq Isroil hukumatining ta'kidlashicha, o't ochishni to'xtatish tartibi Livanga taalluqli emas. Eron parlamenti spikeri Muhammad Boqir Qolibov Livanga berilgan zarbalarni sulhni buzishning bir qismi deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, bu holat shanba kuni 13 aprelda Pokiston vositachiligida o'tkazilishi rejalashtirilgan bo'lajak muzokaralarni mantiqsiz darajaga olib kelishi mumkin. Birodarlarimizga hujum qilishdi. Qodirov Eron uchun jang qilishdan bosh tortdi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov chechenlar AQSh va Isroilga qarshi urushda Eron tomonida jang qilmasligini aytdi. U bu haqda o'zining Telegram sahifasida ma'lum qildi. Murojaat 9 aprel kuni rus va arab tillarida e'lon qilingan. Qodirov chechen bo'linmalarining urushga jalb etilishi haqida turli xabarlar tarqalayotganini aytgan. Jumladan, tarmoqda chechen bo'linmalari amerikaliklarning quruqlikdagi hujumini qaytarish uchun Eronga borishga tayyor ekani aytilgan. Agar Eron faqat AQSh va Isroilga qarshi harbiy harakatlar olib borganida bu sodir bo'lishi mumkin edi. Ammo ular bizning birodarlarimizga ham hujum qildi. Hech shubhasiz shaxsan men Eron tomonini qo'llab-quvvatlayman, lekin Eronning Fors ko'rfazidagi arab davlatlarining tinch obyektlari va fuqarolik infratuzilmasiga zarba berishini qo'llab-quvvatlamayman deydi u. Qodirovning so'zlariga ko'ra, u Birlashgan Arab Amirliklari, Bahrayn va Saudiya Arabistoni rahbarlari bilan birodarlik munosabatlariga ega. Ushbu va boshqa 3-mamlakatning tinch aholisi mojaroning begunoh qurbonlariga aylanayotganini kuzatish men uchun yoqimsiz holat deya ta'kidladi u. Qodirov mart oyida Eronning Yaqin Sharqdagi AQSh harbiy bazalariga bergan zarbalarini dushmanga kutilgan zarba deb baholagan edi. Shu bilan birga u fuqarolik infratuzilmasiga hujumlar va tinch aholining halok bo'lishini nomaqbul deb atagan. Eron Hormuzdan o'tadigan kemalar uchun kriptovalyutada to'lov talab qildi. Eron Hormuz bo'g'ozi orqali harakatlanadigan kema egalaridan to'lovni kriptovalyutada amalga oshirishni talab qildi. Bu haqda Financial Times xabar bergan. Eron neft, gaz va neft-kimyo mahsulotlari eksportchilari ittifoqi raisi Hamid Husayniyning aytishicha, to'lov har bir olib borilgan barrel uchun $1 teng bo'ladi. Bo'sh tankerlar bo'g'ozdan bepul o'tishi mumkin. Tranzaksiyalarni kuzatuvlardan va ehtimoliy sanksiyalardan himoya qilish maqsadida to'lov vositasi sifatida aynan kriptovalyuta kemalar bo'g'oz bo'ylab harakatlanishdan avval Eron rasmiylarini xabardor qilishi va ulardan ruxsat olishi shart. Bunga rioya etmagan kemalar yo'q qilinishi mumkin.